avvalgi dars bilan tanishib chiqqan bo'lsangiz, bugundan ingliz tilini birinchi darsini boshlaymiz. Bugungi darsimiz davomida otlarni ko'plikka aylantirishni o'rganamiz. Ot nima? Avvalo ot nima ekanligini bilib olishimiz kerak. Otlar bu kim, nima, qayer so'rog'iga javob oluvchi so'z turkumi hisoblanadi. O'zbek tilida asosan otlarni ko'plikka aylantirish uchun lar qo'shimchasidan foydalaniladi. Misol uchun bola bolalar, kitob kitoblar, daftar daftarlar. Ingliz tilida esa bu qo'shimcha vazifasini s bajaradi. Ya'ni otga s qo'shimchasini qo'shsak, o'sha o'zbek tilidagi lar degan ma'noni beradi. Masalan, book kitob, books kitoblar, sausage kalbasa, sausages kalbasalar. Lekin s qo'shimchasi ba'zi bir holatlarda harflarni o'zgarishiga uchrashi mumkin. Ularning asosiy qoidalarini esa quyida o'rganib chiqamiz. Birinchi qoidasi. Ya'ni harfning oxiri s, double s, x, ch, sh, o bilan tugasa, ularga s qo'shimchasi qo'shilishi orqali ko'plik yasaladi. Misol uchun e'tibor bering. Bus, avtobus, buses, avtobuslar. Box, the boxes, qutular. Brush, shotka, brushes, shotkalar. E'tibor bergan bo'lsangiz, so'zning oxiri s, x, ch bilan tugaganligi sababli unga s qo'shimchasi qo'shilgan holatda lar degan ma'noni bermoqda. Ikkinchi qoida esa, agar otning oxiri f, fe harf birikmalari bilan tugagan bo'lsa, bu f va fe ni tushirib qoldirib, o'rniga ves ni qo'shsak, otning ko'plik shakli hosil bo'ladi. Masalan, leaf bark. Bundan ko'plikka aylantirish uchun birinchi navbatda qilaring ishimiz oxiri f bilan tugaganligi sababli f'ni tushirib qoldiramiz, leaf qoladi. O'rniga o'rin ves ni qo'shamiz va leaves shakli hosil bo'ladi. Ya'ni leaf bark, leaves barglar. Endi ikkinchi so'z wife fe bilan tugayapti. Bunda fe sini olib tashlaymiz, wife qoladi. Bunga esa ves ni qo'shib qo'yamiz, ya'ni wife ayol, wives ayollar. Uchinchi qoidasi esa, agar otni oxiri y harfi bilan tugab, y harfidan oldingisi undosh harf bo'lsa, y harfi tushib qolib, o'rniga is qo'shimchasi qo'shiladi. Masalan, lady so'zini olaylik. Lady dagi y ni e ga o'zgartiramiz. Lady bo'ldi. Bunga s ni qo'shamiz. Ladies shaklida ko'plik yasal. Ikkinchi so'z baby. Baby dagi y harfini tushirib, o'rniga i ni keltiramiz va oxiriga qiladigan ishimiz s ni qo'shib qo'yish. Babies. Babyning ko'plik shakli babies bo'lib chaqaloqlar deya yasaldi. Ammo y harfidan oldingi harf unli harf bo'lsa, y harfi hech qanday o'zgarishga uchramaydi. Masalan, toy, o'yinchoq. Toys, o'yinchoqlar. Boy, bola. Boys, bolalar shakli. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, y harfidan oldingi harf unli harf. Buni to, t, o, i, e, s shaklida yozish mutlaqo xato. Shu sababli ham unli harf bilan tugaganligi uchun s qo'shiladi. Ba'zi bir ingliz tilidagi otlar mavjud, ya'ni ularni o'zagini o'zgarishdan yoki o'zakni hech qanday o'zgarishsiz ko'plik shakli hosil qilinadi. Hozircha siz bilishingiz kerak bo'lgan noto'g'ri otlar, ya'ni noto'g'ri ko'plik hosil qilib yasaladigan otlar quyidagilar. Ya'ni ular a man erkak, men erkaklar, a woman ayol, women ayollar, a foot tovon, feet tovonlar, a goose g'oz, geese g'ozlar, a sheep qo'y, sheep qo'ylar, a deer bug'u, deer bug'ular, a mouse sichqon, mice sichqonlar, a person inson, people insonlar, a child bola, children bolalar. E'tibor bergan bo'lsangiz, men va woman so'zlarida asos tarkibidagi a harfini ega o'zgarishi
kuzatilmoqda, ammo shib va dirj so'zlarida umuman so'zda hech qanday o'zgarishsiz ko'plik yasalmoqda. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.